yoz fasli kelishi bilan aksar hamyurtlarimiz va xorijlik mehmonlarni suv havzalarida ko'ramiz. Suv bo'yida oilaviy yoki jamoa bo'lib dam olishning o'zgashti bor, albatta. Ammo har sohada bo'lganidek, suvda ham xavfsizlik talablariga rioya qilishga barchamiz mas'ulimiz. Suv havzalarining faqat belgilangan hududida suzish, kema, katamaranlarda chiqqanda qoidalarga amal qilish talab etiladi. Amaldagi qonunchilikka asosan kemalarning suv havzalarida odamlarni tashishga bir qator talablar belgilangan bo'lib, ularga amal qilish turli ko'ngilsizliklarni oldini oladi. Transport nazorati inspeksiyasi, suv transporti nazorat bo'limi, kemachilik registri inspektorlari suv havzalarida bo'lib, kemalarning qonunchilikka asosan belgilangan barcha talablarga javob berishini nazoratdan o'tkazishadi. Kema egalarining guvohnomalari, boshqarish huquqini beruvchi va boshqa qator hujjatlar ko'zdan kechirib, aniqlangan kamchiliklar bartaraf etish choralari ko'riladi. Ichki suv yo'llaridan suzish qoidalariga muvofiq kemalardan bo'lishi shart bo'lgan ta'minotlar ro'yxati belgilab qo'yilgan. Shundan birinchisi, har bir kemada bo'lishi kerak bo'lgan doira, qutqaruv doiralari. Ulardan bittasi albatta arqon. Arqonda bog'langan bo'lishi kerak. Arqonning uzunligi 27 metrdan kam bo'lmasligi kerak. Har bir yo'lovchi soniga qarab jilet bo'lishi kerak. Jilet har bir insonning, odamning vazniga qarab belgilangan bo'lishi kerak. Masalan, 100 kilo bo'ladigan bo'lsa, shu jilet 100 kilo yukni ko'tarishga loyiq bo'lishi kerak. Yong'in sodir bo'lganda albatta bu pajarniy inventar deymiz, yong'inga qarshi vositalar, dastlabki yong'in o'chirish vositalari, agnetushitel bo'lishi kerak. Undan keyin bagor, lom, qum va chelaklar bo'lishi kerak. Kema egalariga bo'lgandek, kema va katerlarda dam olishni ixtiyor qilganlarga ham talablar mavjud. Eng avvalo katerlar va skuterlarga chiqqanda maxsus qutqaruv jiletlarini kiyib, faqatgina belgilangan o'rindiqlar, joylarda o'tirishlari lozim. Maxsus qutqaruv jiletlari insonlarning xavfsizligini ta'minlash, turli ko'ngilsizliklar sodir bo'lganda ularni suvda cho'kib ketishini oldini olishga xizmat qiladi. Bo'stonliq tumanidagi Chorvoq suv omborida dam oluvchilar harakatini tasvirga olish jarayonida belgilangan qoidalarga hamma ham bir xil amal qilmayotganiga guvoh bo'ldik. Transport nazorati inspeksiyasi xodimlari tomonidan hamyurtlarimizga xavfsizlikka oid talablar tanishtirilib, qoidalarga qat'iy amal qilish lozimligi tushuntirildi. Katerni boshqarish davrida keskin manyovrlarni qilish kerak emas, chunki unda kamarga bog'lanmagan odamlar bortdan suvga tushib ketishi mumkin. Dam oluvchilar katerdan foydalangan vaqtda albatta qutqaruv jiletida bo'lishi, katerga mingandan keyin bir joyga o'tirishi, katerda palba ustida harakatlanishi mumkin emas. Mana shu narsalarga e'tibor bersa, o'zini hayotini xavf ostiga qolmagan bo'ladi. O'z o'rnida transport nazorati inspeksiyasi respublikamizning turli hududlaridagi suv havzalarida kema va katamaranlarda dam oluvchilarga qoidalarga qat'iy rioya qilib harakatlanishni so'rab qoladi. Zero xavfsizligimiz eng avvalo o'zimizga kerak.